Assalomu alaykum, hurmatli hamkasblar. Har doimgidek mana bahor ayyomi kirib kelish bilan har bitta hududda ishligi g'uborlardan tozalash, bahoriy kayfiyat, bahoriy nafasni har bir mahallaga, har bir hududga, har bir xonadongacha kirib borishini amalga oshirish maqsadida azal-azaldan milliy hasharlar tashkil etilib kelingan. Bu an'anani davom ettirish maqsadida O'zbekistonimizda har yili o'zingizlar xabaringizda bor hashar kunlari bo'ladi. Bu yilgi ommaviy hashar kunlarimiz 16-17 mart kunlari amalga oshirish belgilangan. Bu bejizga emas, hammalar bilasizlar, keyingi hafta katta o'zimizning milliy bayramimiz Navro'z bayramini nishonlaymiz. Shu bilan birgalikda mana hozirgi bugungi kunda bo'lib turgan ulug' ayyom Ro'za-i Ramazon oylarida qanchalik tozalikka e'tibor beradigan bo'lsak, qanchalik xonadonimiz, mahallamiz, tumanimiz toza bo'lsa, shunchalik tumanimizga, mahallamizga, xonadonimizga foyda kiradi.